Hammaga salom, sizlar bilan Alisher, Azamat va bugun kulmaslikka harakat qil challenge. Hozir sizlarga qoidalarni tushuntirib o'taman. Biz internetdagi eng kulgili videolarni tomosha qilamiz va kulmasligimiz kerak. Har birimizda 1 million so'mdan pul bo'ladi. Agar men kulsam, Azamatga 100 ming. Agar men kulsam, Alisherga 100 ming beraman. Ya'ni kim kam kulsa, ko'p pul yutadi. Bu hali hammasi emas. Agar kim ko'p pul yutqazsa, 7-qavatdan sakraydi. Agar kim ko'p pulni yutqazsa, 7-qavatdan pastga 5 marta tushib, 5 marta ko'tarilish kerak. Bir marta ko'tarilib tushish ham qiyin, shuning uchun qiyin bo'ladi deb o'ylayman. Boshlaymiz. Videolarni operator tayyorladi. Agar videolar kulgili bo'lsa, operator zo'r deb yozing. Agar kulgili emas bo'lsa, zo'r zo'r. Agar bunaqa qilsam, hisoblanadimi? Ha, ozgina ovoz chiqarmay jilmayish ham hisoblanadi. Suvda esa operator. Demak, boshlaylik. Pullarni qo'yamiz. Ketdik. Стоп, стоп, bir narsa yetmayapti. Hozir bir daqiqa. Percocet, yeah, Molly Percocet. Pullarni yutqazish niyatim yo'q, jiddiy bo'laman. Kulmaymiz. Boshladik birinchi video. Kulgili emas. Birinchi video kulgili chiqmadi. Sudyani yomonlab yozib ketishingiz mumkin. Xo'p, ikkinchi video. Kuldik. Kuldik. Yeah. San birinchi kuldik, undan keyin men. Ikkalamiz ham hisoblanadi. Birinchi men kuldim, keyin u kuldi. Xo'p, pullarni almashamiz. Mana. Katta rahmat. Bo'ldi, to'g'ri. Oddiy video, lekin kulgim keldi. Ketdik, davom etamiz. That's supposed to be chocolate. Oh, okay. Kulmadingmi? Yo'q, sen kulding, sen kulding. Umuman kulgim kelyapti. Oddiy video, lekin U nimasi kulgili bu? Nimasi kulgili? o'zining pulini qaytarib beraman. Kulmasligim kerak. Yutqazib qo'yishim mumkin. Серьезный. Boshladik. Tan olaman, kulgili, kulgili. Bo'ldi, pullarni almashamiz. Ikkalamiz. Bunaqa g'alati turibdi. Davom etamiz. Bo'ldi. Keyingi video. Please, серьезный, jiddiy. Bir daqiqa kulib olaylik. Hozir like bosamiz, obuna bo'lamiz. Like, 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 like. Nima bo'ldi? Tushunmay qoldim. Your moo moo mooing? Yeah. Bolam, yaxshimisan? Yo'q, Yo'q, bunaqa kulaman deb o'ylamagandim, jiddiy bo'laman deb o'ylagandim. Bo'ldi, buni olasan. Keyingi video. 4 yoki 5 ta video ko'rdik, lekin juda ham kulgili. Operator молодец, operator молодец yozib keting. Стоп, стоп, стоп. Bu video kanalda yangi formatdagi video, Roblox, Granny yoki kompyuter o'yinlari emas. Va yangi formatni qo'llab-quvvatlash uchun albatta like bosib qo'ying. Bu men uchun juda ham muhim va qiziqarli challenge videolarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib tashlang. Agar hammasini qilgan bo'lsangiz, sizga katta rahmat. Biz esa davom etamiz. Qanaqadir sichqon? Yo'q, Uncha kulmadingmi? kulgili. Men ham kulmadim. Keyingi video. 8, 7, 6, 5, 4. Kulgili emas, kulgili emas men. Birinchi yutgan pul yoki oldin yutganmiding? Oldin yutdim. Minus 200 ming menda. Ana. Davom etamiz, davom etamiz. Xo'p, keyin men ham kulmasligim kerak, yutishim kerak. Ana, kulding. Qani? Yo'q-ma-yo'q, 300 ming, minus 300 ming. Xo'p, kulmasligim kerak. Ha. Kichkina narsaga ham Biz yutyapmiz. Qanday narsa? Tan olaman, kulgili. Yo'q, men yutishim kerak, men kulmasligim kerak edi, shunda yutardim. Lekin hop, katta rahmat, 100 ming. Baribir men birinchiman. Keyingi video. Kulib tursan-ku. Yana minus 100 ming. Tezroq yutqazib qo'yish mumkin, shuning uchun bo'ldi. Keyingisida серьезный bo'laman. Hop, keyingi video jiddiy bo'laman. Yo'q, kulmaslikka harakat qilaman. Buning sababidan kulib yubordim. Mana. Give me money. Money. Money, money. Lekin keyingi safar kulmaslikka harakat qildim, lekin buni deb sizga ham kulgili bo'lyaptimi, kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi video. Everybody around the shop is up to. Let's go check it out. Yo'q, hech kim kulmadi. Ketdik, keyingi video. Nima bu? Va nihoyat birinchi 100 ming. Men kulmadim, sen kulding. Mayli, mayli. Birinchi 100 ming. Mana. Va nihoyat plyusdaman. Oy. Hey guys, I just found a physics glitch. Mana. Katta rahmat. محمد محسن تعبان نفسيا، عايزين فيديو يفرحه من عيني. يلا احمد محسن. Kuldingmi? Yo'q. Kulmading, jilmayding. Yo'q. Повтор ko'ramiz. Ko'ramiz. Qiynalib ketdim. Men bunaqa kulaman deb o'ylamagandim. Men plyusdaman. But I am trying. Boshiga tushib ketdi. Tushib ketgan ko'rmadim. Bu gapirgani uchun kulyaptim. Men ko'rdim. Agar bu gapirmaganda aniq yutardim. Ketdik Mayli. keyingi video. Hayır. Kulding-ku mana. Sen ham kulding. Yo'q, men senga qarab turdim. Voy, yana minus 100 ming. Menda ataga 400 ming qoldi. Davom etamiz. Uni yutib olamiz hozir. Endi yutishim kerak. Hop, keyingi video. Kulmadim. Kulmadim. Nima edi? Emas. DTP. Kulmadim. Ozgina oldi lekin. If life has given you lemons, squeeze the juice into a water Uyga yoqdi. Yuta olmayapman do'stlar. Iltimos menga kommentariyaga qo'llab-quvvatlab yozib keting. Oh, rahmat. Pul 400 ming saqlanib qoldi. Keyingi video. Ozgina oldi kulib yuborishimga. Men kulmadim. Mayli. Plyus 100 ming, 500 ming pulimiz bor. Bepul Wi-Fi. Ha, bu kodi. Ha, parol. Kod. Parol. Hech kim bilmadi. Voy, bunga qarab kulyapti. Bunda 1,5 million, menda 500 ming. Ey. Yo'q. Keyingi video. Bu nima? Kindik bu. Ko'rganimga oldin. Yo'q. Menga qarab kulma. Toshni. Nima u, men tushunmadim. Kulgili emas edi, lekin u menga qarab kuldi. Hop, 100 ming Mayli. pulimiz bor, davom etamiz. Oh, no, I can't. No. I can't. Try getting up. There's no way I'm getting up. Do you need help? Do you need help? Please, baby, please help me. I can't. Okay. Harakat qiling. Qani, cho'z. Qani cho'z. Ketdik keyingi video. Ha, peshaxod o'taver. Tushundingmi? Men endi tushundim. Men kulmadim, men kulmadim. Bo'l, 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 bo'l. Peshaxodda boshini o'tyapti. Ma puling. Zo'rg'a yutgandim, meni kuldirib yubordi. Keyingi video. Bu safar yutaman. Yo'q, hammasi joyida. His matches back in the 90s. What a sensational performer. Look at Okada. Hammasiga urilib chiqadi. Mana cho'z. Mana puling. Hu, keyingi video. Biz yutyapmiz. Boshlaylik. Do'stlar, iltimos qo'llab turing. Faqat 200 ming pulim qoldi. Keyingi video. Basketball. Hu, chidadim, From the chidadim. moment I started Diğer rolling my basketbol. dad's tube Basketbol socks. o'ynayapti. Ko'zni otib. Mayli. Men kulmadim. Men kuldim. Plyus Men 100 ming. Being a little apprentice boy, use a real man's hammer. Alright, I guess so. Sinib ketadi hozir. Kulding-ku. Mana o'zi 2-300 ta pulim bor edi. Pul. Mana. 300 ming. U ikkita odamga tegdi. Men kulmoqchi emasdim, bu menga kuldi. Zo'r video ekan. 3 marta kulsa bo'ldi, biz yutamiz. Kulding? Kulding qani? Nimasi kulgili bu? Menda ham bor uni. Buni qo'limga ushlab turaman. Ketdik. Omad keltiradi. Qani omad keltirgani? Omad keltirmas ekan, bu yoqqa qo'yamiz. Agar bir marta kulsam bo'ldi, men yutqizaman. Texas traffic, Mach 1, JDM car, GTR, Kulgili emas. Yo'q. Yeah. Ay. Yutilding? Kuldingmi? Yo'q, men sendan keyin. Oxirgi pulim. Kulib qo'ydim. O'zim ham kutmagandim. Marhamat, tabriklayman. Biz yetdik, do'stlar. Pul va g'alaba bilan tabriklayman. Va yana shart ham bor. Zinadan pastga 5 marta tushib, 5 marta ko'tarilish kerak. Obunachilar uchun tayyorman. Like bosib keting. Sen maza qilib dam olishing mumkin. Men esa ketdim. Xayr. Kamera tayyor. Kamera tayyor. Ketdim. Ketdik. Yonimda operator bor. Birinchisida operator men bilan tushadi. Aytgancha biz ham ko'tarishimiz kerak va shartni boshlaymiz. 5 marta tushib, 5 marta chiqa olamanmi? Mazza, mazza, mazza. Birinchisida bajardim. Operatorga ozgina operator men bilan birga tushmaydi, shunchaki birinchisida tushdi. Bo'ldi, operator yo'q, endi o'zim qolaman. Tezroq yugurib minish kerak. Endi yana pastga tushish kerak. Birinchisi bajardi. Ikkinchisi. Bo'ldi, endi bir marta chiqsam, ikkinchisini ham bajaraman. Ketdik, videoda tezlashtiraman. Ikkinchisi ham bajarildi. Endi uchinchisi. Juda ham charchab ketdim. Like. Ketdim. Endi yana ko'tarilsam, uchinchisi bajariladi. Bunisida tezroq chiqaman. Uchtasi bajarildi, lekin bitta qoldi. Oxirigacha bajarish kerak. Ketdik. Ular o'qishga ketmoqchi, shuning uchun tezroq bajarishim kerak. Agar bittiga chiqsam, bittasi qoladi, atigi bittasi. Va so'nggisi yetdi. Atigi bitta qoldi. Juda ham charchadim, lekin bitta chidasam bo'ldi. Bu shart tugaydi. Shart bajarildi. Judayam terladim va shart bajarildi. Video qiziqarli bo'lsa ham agar yoqib bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib, barchani yoqlasang, sizlar bilan Alisher edi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.